Menga qara. Mashinada кошелёгim yotibdi. Сушняк olib chiqqan. Ko'p bo'ladi, boshliq. Menga qara. Mashinada кошелёгim yotibdi. Magazinga сушняк olib kelgin. Man bu yoqda yugurdi emasman. Sanda keyin bo'lsa, manda ham keyin bor. Sha. San olib kel. Hozir farroshga olmas ekan, shunga san pollarni artib qo'y, san shundoq мусорlarni olib chiqib tasha, Izzat. Bo'ldi, xo'p, bo'ldi. Hozir farroshga olmas ekan, shunga san pollarni artib qo'y, san shundoq мусорlarni olib chiqib tasha, Izzat. Man? Man мусор? Не совпадает, aka. He, man umrim davomida ish qilmaganman. He, nima? Man? Manga qarang. Mana u. Izzat, ishlar oldindagi yaxshi emas. Hozirchaga oyliging 8 million bo'lib turadi. Xafa bo'lmaysan, ukam? Mayli, mayli, nima ham qilamiz endi? Kreditimiz bor edi, eplaymiz. Boshliq. Izzat, ishlar oldindagi yaxshi emas. Hozirchaga oyliging 8 million bo'lib turadi. Xafa bo'lmaysan, ukam? Manga qarang, uslub manichi, man bir o'tirishda o'rtoqlarim bilan pila pila bularni yo'qotib yuboraman. Pila. Алло. Па. Давайте дадите мне другой работа, please. Такие чуваки заебали. E, to'xta. Nega kech qolsan? Kechani O'zbekiston bilan Kongo o'yiniga sal uxlab qolibman-da, shuni o'yini ko'rib. Keyin ustiga ana ertalab probka bo'ladi-da, boshliq. Штраф san. Hozir boraman. To'xta. Birinchi kundan ishga kech qolsanmi? Штраф sanga. Штраф? Ha, штраф. Qanaqa штраф? Ey, ishingga ham, kompaniyangga ham sani. Allo, xola, qanaqa штраф berdingiz? Salom, mani odim Og'abek. Yuriydilar ukalarim ko'chalarda.